Qalaysizlar, yaxshimisizlar, ishlaringiz yaxshimi? Do'stlar, men uyimga ozginagina o'zgarishlar qo'shdim. Juda ozgina unaqa svitchalarni qo'yolmadim. Men endi unaqa bezashga uncha yaxshi emasman. Mana bu yerlarga burchakka, короче, uyimni anaqa qilib qo'ydim, buzib qo'ydimmi deyman-da do'stlar. Короче, do'stlar, sizlar bilan bugun bironta ishlarni qilamiz. Har doimgidek polizni tozalashimiz kerak ekan. Aytgancha mana bu yerlarni hamma joy bezatilgan, yangi yil kayfiyati. Sizlarga birinchi shuni men ko'rsatib chiqaman. Do'stlar, mana ko'ryapsizlar hamma joyga lekin unaqa stollar, archalar katta-katta. Do'stlar, lekin menga bunaqa yashil archalar yoqmadi, mana oq yoqdi. Sizlarga kommentga yozamiz, qaysi archalar yoqdi. Mana sovg'alar do'stlar. O do'stlar, sizlarga bitta gapni aytmoqchiman. Mer moshina oldi. Mana bu ko'k merda moshina do'stlar, Bugatti oldi. Bunisi ham merda moshina bo'lishi kerak. Buni qaranglar do'stlar, Bugattichani tepaga unaqa politsiyani svetidan qo'ygan. Endi mer hech narsadan qo'rqmaydi, merda oldiga bir kirib chiqaylik. O, to'tiqushlar-ku mer. Ha, qaraysan, yaxshimisan? Ha, yaxshi mer, o'zi yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi, ishlar bilan charchamasdan? Ha, yaxshi yuribman. Bugattilarni ko'rdingmi? Ha, ko'rdim, rahmat lekin. Bugattilar zo'r, rahmat lekin oilaga ikkita beribsiz. Ha, yangi yil munosabati uchun berdim, yangi yilga ham beraman. Xo'p, rahmat mer. Sandiqqa qara, yana izmurud bo'lsa olib ket. Xo'p. Do'stlar, kameram o'chib qoldi, u joyini videoga ololmadim. Sandiqqa egilgan paytim kameram tushib ketdi, yana boshlayman do'stlar. Do'stlar, mana bu uy tashlandiq bo'lib qolib ketdi. Mana do'stlar, archalarni qaranglar do'stlar. Bu yoqqa ham qo'yishgan, lekin bu bilmayman nimaga bu yoqqa qo'yishgan do'stlar. Sog'ligidan uni qaranglar, yerlar ham oppoq bo'lib qolgan. Sog'lar, hamma joy yangi yil kayfiyati. Men mashinamni qayerga tashlab keldim men mashinamni? Ko'cha salgina do'stlar bilan o'tirib qolibmiz. Mashinamni ana bu yerga tashlab keldim do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. Mana bu yosh bachalarning chang'isi, hamma joyda do'stlar yangi yil kayfiyati. Sizlarda-chi, sizlarning mahallangizda yangi yil kayfiyati bo'lyaptimi do'stlar? Do'stlar, mana bo'yndagi Bugatti kimniki? Yashil Bugatti deyishlaringiz mumkin. U Bugatti meniki emasda do'stlar. Hozircha mana shu aravacha ham bizga bo'laveradi do'stlar. Biz ham kuchayib ketamiz. Bu aravachani men yarim stakka oldim, yarim stak izmurudga. Urmaylik. Mer esa u Bugattilarni 3 stak izmurudga va 2 ta oltin sifatida olgan. Menga aytdiki, agar menga 3 stak izmurud bersang dedi, men senga bitta Bugatti olib kelaman dedi. Do'stlar, 2 stak izmurud, lekin hozir men yonimda bor 3 stak yo'qki. Bu videolarimizda ham olamiz do'stlar, lekin moshincha qana kommentga yozamiz do'stlar. Moshincha yaxshimi? Bu qo'shnimning moshini do'stlar. Qo'shnim bormi uyda? Qo'shnim ham yo'q. Uylarni bezatgan yaxshi, lekin uncha qo'shnim ham bezatmadi, faqat svit qo'yibdi. Boshqa narsa qilmabdi lekin do'stlar. Mana Bugattichani qaranglar do'stlar. Bu yoqqa quymoqchi edi, bu yoq mana bu yoqqa ham ochiqligi uchun qo'ymadi. O'zi bu yoqqa quymoqchi edi, mer oldida mashinangdan, bu yoqqa o'zi mashina turuvdi. O'sha uchun meni iltimos qildi, o'sha yoqqa tursin deb. Lekin meni takkoy bu Bugattidan ham zo'rda do'stlar, ko'ryapsizlarmi uni? Ha do'stlar, mayli, boriga shukr qilib yashaymiz do'stlar. Hozir men hamma polislarni yig'ib chiqishim kerak ekan do'stlar. Tasavvur qilyapsizlarmi? Hamma polislarni. Do'stlar, sizlarga bu yog'i qiziq bo'lmasligi mumkin. Ha, mayli, ana shu bitta ana shu polisni olganimdan anaqa qilaman. Do'stlar, bu polisni ham men o'zimga oldim do'stlar. Bu polizni ham bizni nomimizga o'tkazib berishdi. O'shancha polis yetmaganda bu polizni ham meni nomimga o'tkazib berishdi do'stlar. Lekin menga yoqadi do'stlar. Shu do'stlar, ana bu shahardan haydaverishgandan beri mana qilavermanku. Bu yerga nima ekish kerak edi bu yerga? Bu yerga u yog'iga yetmadi deyaveramiz. Sabzilar o'zimda qoladi. Shamshod, bir minutga qaror bera. Mermi? Labbay mer, eshik yopishibman. Sen hozir meni Bugattimni bir daryoda tashlatib qo'yib bor ekan. O'shani ko'rib kel qani. Xo'p, hozir ko'rib kelaman. Qayerda? Mana shu orqamizdagi ikkita uyni orqasidagi. U yerda bitta odam yashasdi-da. Bormagan, qarab kel qani. Aniq Bugattingizni minaymi? Ha, minaver. Faqat urma lekin. Rahmat, janob men, rahmat. So'ragan, qaysi birini minay? Qaysi birini minay? Xohlaganingni. Xo'p, bo'ladi. Twitterni urarkan. Do'stlar, menga ana bu o'qi yoqdi, sizlarga qaysi yoqdi, ko'kmi, oqimi do'stlar? Hello. Menga minamiz do'stlar. Yo-ma-yo do'stlar. Ibi. Ibi do'stlar. Yo-ma-yo, yo. Do'stlar, bu turishda buni men urmasam bo'lib, buni tezligini qaranglar, vipligini. Do'stlar, ana bu yoqda ham bitta shetillik qolib ketgan. Mana bu uyda aytdik-yu. Men shu bahona mashina aylanaveryapman. Shaqa tushib turaylik 2 minutga. Mana eshigini yopish kerak. Ha, yaxshi ochiq turaversa hech narsa qilmaydi. Do'stlar, lekin bu Bugattichani yurishini qaranglar. Oh, issiq. Oh, mazza do'stlar. Shuni ikkinchi etajda chiqsak ham bo'lmaydi ekan. Do'stlar, hozir menga aytdi, ana yerdagi tashlandiq uyni ko'rib ketdi, mana shu to'g'rida bor dedi do'stlar. Men nima desa shu ko'rib kelaveramiz. Shu. Ah. Mana. Mana ko'zim ko'rdi shekilli do'stlar. Eshityapsizlar? Qorbobomi? Do'stlar, qorbobomi? Qorbobo! Yo'q. What the fuck? Do'stlar, men ketdim. Do'stlar, men ketdim. Ha, do'stlar, bu hazilida Qorbobo emas, mening do'stim do'stlar. Mana bu uyda egasi do'stlar. What the fuck? Video olayotgan joyimda o'zi doim shunday bo'ladi, beraki. E'tibor bermaslar do'stlar, endi bu Minecraft nima ham deymiz. Do'stlar, video qiziq bo'lmayotgan bo'lsa, uzr do'stlar, hammaga yaxshi kayfiyat men qilibdi. Mizg'ib olaman do'stlar. Oho, ertalab bo'lib ketibdi-ku. Qanaysizlar do'stlar, yaxshimisizlar? Uf, bir ko'chaga chiqib kelay, qornim och qoldi, to'xtab turinglar 2 minut. Sabzidan ozgina yosam hech narsa qilmaydi. Ё-моё. Do'stlar. Buni bilasizlarmi? Qorbobo menga tashlab ketdi do'stlar. Ё-моё. Ё-моё do'stlar, endi meni ham moshinam bor, boshqa kabilarga o'xshab. Voy! What the fuck? Do'stlar, moshinani qaranglar, chiroyligini bitta do'st qilib olamiz moshinani. Yo-mayo do'stlar, agar ana shu videoda menga obuna kelsa do'stlar, shu videoni ikkinchi qismini chiqaraman. Hali video tugagani yo'q do'stlar, men buni bir qaytarishim kerak. O, ana. O, do'stlar, meni ham moshinam bor endi boshqalar kabi. Do'stlar, kecha Qorboboni ko'rdik. Men uni do'stim deb o'yladim, balki o'sha menga tashlab ketgandir uni. Yana bilmadim do'stlar, Qorbobo tashladimi, Mir tashlagan do'stlar 100%. Mirga aytayotgandim do'stlar. Men Mirga 100% aytayotgandim. Do'stlar, sizlar bilan bu videolarda ham gaplashamiz. Yaxshimiz, do'stlar, sizlar bilan agar bu videoni yana qismi chiqishini istasanglar do'stlar, kanalga obuna bo'lamiz. Mana do'stlar, Bugatti'ni ko'ryapsizlarmi do'stlar mani? Buni menimcha menga Mir sovg'a qilgan bo'lsa kerak do'stlar. Hammaga xayr, sizlar bilan o'sha yana X Playos kanali.